Shuning uchun Abu Tolib Makki kitoblarini Tibbul Qulub, qalblarning tabobati deb ataganlar va ruhiy tarbiyaga oid o'zlarini to'plagan rivoyatlarini sharhlab tushuntirib berganlar. Undan keyin muhasibiy va boshqa ulamolar chiqib, bu ilmni rivojlantirganlar va bu ilmni cho'qqisiga chiqqan Imom G'azzoliy bo'lganlar. Bu kishining Ihyo Ulumiddin kitobi bu sohadagi eng buyuk, eng mashhur, eng ko'p foyda keltirgan kitob hisoblanadi. U kishi ham Abu Tolib Makkidan olganman dedilar. Tibbul Qulub kitobidan olganman o'zimning kitobimga. O'shundan o'rganganman, foydalanganman deb o'zlarining kitoblarida aytadilar. Ana Ihyo Ulumiddin nihoyatda mashhur kitob, ko'p o'qilgan va o'qilayotgan kitob hisoblanadi. Bu sohada Imom G'azzoliyni tanqid qilganlar ham bor. Kamchiligi bor, nuqsoni bor, xatosi bor deb hammasini to'plab kelsa, Imom G'azzoliy rahmatullohi alayh kitoblarida zaif hadislarni ishlatgan ekanlar. Shuni topishgan. Lekin o'sha tanqid qilganlarning o'zi Imom G'azzoliyning kitobini muxtasar qilgan. O'zi tanqid qiladi, lekin tan beradiki, bu kitobdaqa kitob yo'q. O'sha zaif hadislarini o'zlari ular adashdi deb o'ylagan joylarini tushirib, muxtasar kitob qilganlar. Mana Ihyo Ulumiddinning muxtasari Minhojul Qosidin bo'ladi. Yana Minhojul Qosidinning muxtasari ham bor. Mana shundan odamlar foydalanib, ko'p narsalarni o'rganishgan, mana shu qalbni poklash ma'nosidagi yutuqlarga erishishgan. Ana bizning yurtimizda ham shunga o'xshagan ulug' kishilar bor. Mana hozirgina Imom Buxoriyni aytib o'tdik. Imom Buxoriy Sahihdagi adab bobidan tashqari o'zlari alohida yana Al-Adab Al-Mufrad degan kitob qilganlar. Bu kitobga 1322 ta hadisni to'plaganlar. Katta kitob bo'lgan. Faqat odob, axloq, muomala to'g'risidagi hadislar. O'sha hayvonga muomala qilish ham bor, nabotatga muomala qilish ham bor, ota-onaga, farzandga hammasi bor. Buyuk bir kitob. Yana ulug' bobolarimizdan, vatandoshlarimizdan Imomi Nasaiyni Amalul Yawmi va Layla degan kitoblari bor. Katta kitob. Unda ham bir odamni bir kunlik amali yozilgan. Ertaman uyqudan boshini ko'targanda qaysi zikrni qiladi? Toratxonaga kirayotganda nima deydi? Torat hammasi bor. Boshidan oyoq Rasulullohning hadislarini to'plab qilgan. Shunga o'xshagan Hakim at-Tirmiziyni Adobul Muridin degan kitobi yana boshqalar bor. Ibn Sino'ni 4 ta kitoblari bor axloq bo'yicha. Abu Nasr Farobiyni 2 ta kitoblari bor. Eng dunyoga mashhur kitoblaridan biri Ahl Madinatul Fazila. Fozil shahar odamlarini gaplarini yig'ib qilgan, o'zlari xayollarida qilgan, lekin islomni gaplari o'sha. Shunga o'xshagan, demak, bu bobda bizni bobolarimiz, bizni yurtimizdan chiqqan ulamolar, islom olamini ko'zga ko'ringan mutaxassislar bo'lgan va o'zlarini ilmiy, demak, ishlarini butun islom olamiga taqdim qilishgan. Endi o'sha yozilgan kitoblarni xalqni ichida yurib, xalqqa o'rgatib, tajriba qildirib, odamlarni qalbini poklab, ularni Allohga yetishgan bandalar, avliyolar darajasiga ko'tarishda mashoyixlarimiz xizmat qilishgan. Bahouddin Naqshband, Najmiddin Kubro, Xo'ja Ahrori Vali, Abduxoliq G'ijduvoni va boshqalar aynan shu ishni qilganlar. Xaloyiqni, mo'min musulmonlar ommasini axloqini sayqallash, tuzatish, odobini o'rniga qo'yish, ibodatlariga ruh kiritish va boshqa ana shunday go'zal ishlarni ana shu azizlarimiz amalga oshirishgan. Biz ham endi ana shu narsani hech bo'lmasa alibbosini o'rganishimiz kerak. Mana Imom G'azzoliyni Ihyo Ulumiddindan ba'zi bir boblar tarjima qilib o'zbek tilida chiqarildi. O'qib olib ko'p odamlar tushunmadi. Savollar berishdi. Ba'zi biyonlar teskari tushunishdi. Ixtiloflar chiqdi. Shunday buyuk kitobdan nimaga bu chiqadi? Chunki biz tayyor emasmiz unga. Alibbosini o'rganmasdan turib katta kitobini o'qisa tushunmaydi hech kim. Lekin alibboni o'rgatgani birov chiqqani yo'q. Gap shu yerda. Shuning uchun biz mana shu darslarni tashkil qilyapmizki, bu narsani asli o'zi nima? Ilmiy asosda. Xo'p, bundan maqsad nima? Va bunga qanday qadam qo'yiladi? Mana shu narsalarni o'rganishimiz kerak. Shu bobda
biz ham qo'limizdan kelganicha ba'zi bir xizmatlarni qildik. Shu hozirgi suhbatimiz ham o'shindan biri hisoblanadi. Jumladan men bir necha yil avval Islom ma'naviy jinoyatlarga qarshi degan bir kitobcha yozgan edim. O'shinda yolg'on, bo'xton, tuhmat, chaqimchilik, so'kish, urush kabi insonlarga azor beradigan, jinoyat hisoblanadigan badxulqliklarni payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari orqali sharh qilib, bugungi kunimizga tatbiq qilishga harakat bo'lgan edi. Bu kitob bir ozroq nusxada chiqqan edi, kamchilik odamda bor. Hozir inshaalloh qayta nashr qilishga harakat qilyapmiz. Duo qilib turasizlar, chiqib qolsa o'qiysizlar. Shuningdek, hadis va hayotni bir necha juzi aynan shu ilmga boshlanadi. Bittasi chiqdi, 3-chi juz. Niyat, ixlos, ilm kitobi. Aynan mana shu ruhiy tarbiya bobida keladi. Undan keyin 34-chi juz bor. U kitobul birri val axloq deb aytiladi. Yaxshilik va axloq kitobi. Katta kitob. O'sha yerda axloq to'g'risida juda ko'p narsa bor. Undan keyin kitobul adab degan kitob bor. U ham o'sha nimani ichida? Hadis va hayotni ichida. Kitobu zuhd va raqoiq degan kitob bor. Shunga o'xshagan yana bir nechta kitoblar o'sha hadis va hayotni ichida bor. Buyuk bobomiz Imom Buxoriyni Adabul Mufradini og'zaki tasmaga yozilgan, demak, sharhi chiqdi. Hozir kishilarimizning qo'llarida bor. Buni hozir qog'ozga tushirib kitob qilyapmiz. Duo qilib turasizlar, inshaalloh chiqib qolsa bu sharhni ham o'qiymiz hammamiz, Alloh foydali qilgan bo'lsin. Shuningdek, yana buyuk boshqa bobolarimizdan Hasan al-Marvaziyni Kitobul Birri va Sila degan kitobini ham og'zaki tarjima qildik, yozdik, chiqdi. Yaqinda uni ham eshitasizlar inshaalloh. Bu yerda ham yaxshilik to'g'risida va silai rahim, qarindoshlar orasidagi silai rahim to'g'risida juda ko'p rivoyatlar bor, hadislar bor, ularni sharhlari bor. Yana imomi Ibn Abi Dunyoni Makarimul Axloq degan kitobini hozir tarjima qilyapmiz. Xudo xolasa 3-dan 2-si bo'lib qoldi, bir qismi qoldi. U ham chiqsa, uni ham o'qiysizlar. Bularni hammasidan farqli o'laroq aynan ruhiy tarbiya nomli katta bir kitob yozildi. Qur'onni tafsiri tugagandan keyin, hadis sharifni sharhi tugagandan keyin, fiqh bo'yicha katta 1,5 ming sahifalik kifoya degan sharhi muxtasar al-Buxoriyni yozib bo'lganimizdan keyin, ruhiy tarbiya degan bu ham 1,5 ming betdan katta 3 juzlik kitob yozildi. Ana shu mashoyixlarimiz ruhiy tarbiyani bobokoronlarining uslubi bilan bo'ldi. Tatahhur, tahaqquq, taxalluq degan boblar. Ya'ni poklanish, tiklanish, xulqlanish. Birinchi bob poklanish deb ataladi. Inson o'zini, qalbini, nafsini, axloqini qanday poklaydi, shu ko'rinadi. Oyatlar bilan, hadislar bilan va ko'pgina kerakli ma'lumotlar bilan. Ikkinchisida musulmon inson o'zini axloqiy jihatdan qanday tiklaydi? Shaxsiyatini qanday qilib o'rniga qo'yadi? Mana shularning hammasini bayonoti kelgan. 500 betdan ortiq kitob. Uchinchisi xulqlanish. Allohning asmoil husnasidan insonning nasibasi qancha? Alloh subhanahu va taolo o'zini sabr deyapti, sabrli deyapti. O'sha sabr sifatidan Allohning sabr sifatidan bandasi qancha olish kerak? Undan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallamning axloqlari har bir sohadagi axloqlari keltirilgan. Va kitobning oxirida ana shu xulqlanishning samaralari to'g'risida. Xo'p, musulmon xulqi bilan xulqlanibsiz. Nafsingiz poklanibdi, qalbingiz toza bo'pti. Endi siz qanday odam bo'lasiz? Ana shuni, demak, odob Alloh bilan bo'lgan odob, payg'ambar bilan bo'lgan odob, ota-ona bilan, bolalar bilan, yori do'stlar bilan, g'ayri dinlar bilan, nabotot olami bilan, jamodat olami bilan, hayvonot olami bilan, ishlab turganlar bilan qanday bo'ladi? Va shunga o'xshagan kerakli bugungi kunda nimalari hammasi ana shu kitobda bayon qilingan. Duo qilib turasizlar inshaalloh, o'sha kitob chiqib qolsa o'qiymiz, o'rganamiz. Hozirgi sizlarga taqdim qilgan ba'zi ma'lumotlar ham aynan o'sha kitobdan olingan, o'sha kitobda bor narsalar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qalbimiz pok bo'lishini o'zi ta'minlagan bo'lsin. Parvardigori olam
qalblarimizda o'zining muhabbatidan boshqaga muhabbat qolmasligini nasib etsin. Hammamiz qalbi pok, ruhi tetik, axloqi sayqallangan, go'zal musulmon odobi bilan odoblangan bandalar bo'lishimizni Parvardigori olamni o'zi nasib etgan bo'lsin. Bu ulug' oyni, Ramazon oyini ibodatlarini yaxshilab o'tkazishimizni Parvardigori olamni o'zi nasibi ro'zi qilsin.